Assalomu alaykum, hurmatli YouTube'da bizni kuzatuvchi obunachilarimiz. Ana shu bitta video qo'ydim shaftoli haqida, 5,5 mingta, 6 mingta odam ko'rib, 92 ta reaksiya. Ana shu reaksiya bildirgandan keyin yana ham qiziquv bo'ladi. Bizda YouTube'dan pul mul topmayman. Faqat mevachilikka qiziqaman. O'zbekistondagi bog'dorchilikka qiziqqanlarni yaxshi navlarni ekishga targ'ib qilib yuraman. Undan tashqari ko'chat yetishtirib sotaman shu yangi navlarni. O'rtoqlar, hozir e'tibor bersalaring, bozorda shaftoli deyarli kam. Shaftoli chiqqan mahalliy shaftoli navi uchi uchliroq bo'ladi nisbatan. O'shani ham ko'p videolarda ko'ryapman, yolg'on gapirib qo'rqmasdan Patagoniya deyishyapti. Mana shu shaftoli mana original Patagoniya bo'ladi. Bu blesligiga, качество siga, keyin bu burniga e'tibor berasizlar. Ichiga qaytgan ham dumaloq, yassi ko'rinishda bo'ladi. U uchlik shaftoli Patagoniya emas, o'rtoqlar. U mahalliy Andijondan man 2000-yilda, 2020-yilda borib uzib kelganman Yor qishlog'ida. O'sha shaftoli navini Patagoniya deb ayrim tushunmaydigan agroblogerliklar shunaqa videolar qo'yishyapti. Buni ko'rib biz ham shularga ham video tegishli. Chunki Patagoniyani чисто Patagoniya deb sotinglar, ertaga muammo ko'payyapti, o'rtoqlar. Bizga ham telefonlar kelyapti, sizniki Patagoniya emasmi? O'zi asli чисто Patagoniya mana blesli качество si, undan tashqari qattiqligi, mazasi ham hamma tomonlama undan 100 marta yaxshi. Erta pishishi, bozorda ham o'z o'rnini topgan shaftoli navi. Xudo xohlasa, O'zbekiston sharoitida issiq hududlarga ekishlaringizni tavsiya qilamiz. Buni ko'chatlari albatta ko'paytirib qo'yilgan. O'rtoqlar, xudo xohlasa uzum jarayoni bo'ladi. Erta indin shuni ham qo'yib boraman. Hozir bu katta sanoatlashgan bog'ga borib qo'yaman videoni. Bu o'zimiz tomonda bo'lgan shaftoli, xudo xohlasa. Lekin качество siga layk bosib ketaverasizlar. Bunaqa pomidorini ko'rinishini beradigan yiltiroq shaftoli menimcha erta pishar shaftolilarning ichida bo'lmasa kerak. Kech pisharlarda ham bunaqa shaftoli yo'q, bilasizlar. Obuna bo'lishni unutmanglar, layk, подписка ni ham eslang. Sog' bo'linglar.